Ko'rib turganinglarda yangi кейс kelibdi, короче, qizcha turishini qaranglar, sochi нормальный, так. Просто так PDP кейс ochib ko'ramiz, nima beradi, nima bermaydi. Просто так tezroq ochib ko'rsatib beraman sizlarga nima berishini. 150 ta ochamiz, гарант bo'lgungacha. Tirs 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 tirs. Videoga сразу tirs tirs. Ber endi. Хотя бы endi sochini berdi, нормальный. Endi kutib o'tirganning foydasi yo'qda, faqat deb mana bu qizchasini narsasi kelyapti. Qoyil, qoyil. Tasanno senga, tasanno. Sochidan boshqa narsa bermadi, o'shaning uchun yiqqan monetalarimga motor sotib oldim. Undan ko'ra bagini ko'taraman dedimda, yashil bagi bor edi, 3 levelida 4 qilay dedimda, full qilib qo'ydim. Ballonlari katta bo'ldi, такой bo'ldi. Instagram profilimga o'tasizlar, UC olishni bosasizlar. Chiqqan ссылка ni ustiga bossanglar, adminim личка si kelib chiqadi. Adminga yozasizlar, adminim 24 ga 7 onlayn. UC kerak bo'lsa, bemalol xarid qilaverasizlar. UC'larni yorug'lik tezligida tashlab beradi. Bemalol xarid qilishinglar mumkin.